Alhamdulillah, assalatu wassalam ala rasulillah. Allohga hamd va sano, payg'ambar alayhi salatu vassalamga durud va salovatlarimiz bo'lsin. Bu Ramazon sharofati bilan, buni barokati bilan barchalarimizni, xonadonlarimizni yaratgan Robbimiz fayzi futuh barokatlarga o'zi to'ldirsin. Hammamiz inshaalloh ishonamizki, yaratgan Robbimiz kunlardan bir kun uniga yo'liqqan vaqtimizda bizni ajrim qilgan vaqtida yo jannatga yo do'zaxga ajrimini beradi. Alloh taoladan so'raymizki, Robbimiz Alloh hammalarimizni nomay amallarimiz o'ng tomondan berib, jannat ajrimini bermoqligini o'zi nasib aylagan bo'lsin. Albatta qiyomat bo'lganda hamma narsa ma'lum bo'ladi. Ya'ni kim qayerga borishligi, qanaqa gunoh bilan borganligi va yuki qancha ekanligi, taroziga tushgandan keyin qaysi pallasi tarozini bosishligini o'zi ko'zi bilan ko'rib guvoh bo'ladi. Va shundagina ma'lum bo'ladiki inson qaysi tomonga tushishligini. Jannati odam jannatga, do'zaxiy odam do'zaxga ajralarkan, jannatga tushib bo'lgan odam nomay amali o'ng tomondan berilib, unga mukofoti jannat berilgan inson, jannat bilan sharaflangan inson albatta ahvoli juda ham tang bo'lgan do'zaxiyga qarab shunday gapirar ekan. Alloh taolo Qur'onda shuni keltirdi. Ya'ni jannatga tushib bo'lib, Allohning roziligini topgan, uning rizoligini topib jannatga tushgan inson do'zax ahliga qarab uning ahvoli og'irligini ko'rib, balkim u tanishidir, yaqinidir ko'rar ekanda aytar ekanki, Alloh taolo Qur'onda aytayapti: "Assalomu billah, ma salakakum fi saqor." Sizlarni do'zaxga nima kiritdi derkan. Jannat ahli do'za ahliga savol beryapti. Sizlarni do'zaxga nima kiritdi deyapti. Muddassir surasi 42-oyatida. Amal nomalari o'ng tomondan berilib, jannatilik sharafiga erishganlar do'za ahlidan so'rayapti. Sizlarni do'zaxga nima kiritdi? Unga nima sabab bo'ldi? Deb so'rashganda ular aytayaptiki, ular arzdod qilib, "Endi do'zaxga tushib bo'ldi, ahvoli tang. Juda ham yomon ahvolda turibdi, qiynalyapti. Do'zax yonib yotibdi, ularni yondirib yotibdi, kuydirib yotibdi do'zax." Ahvoli juda ham tang bo'lib, arzdod bilan ular gapirishadiki, "Assaiz billah. Qalu lam naku minal musallin." Biz tiriklik paytida, dunyo hovlisida yurgan paytimizda namozni o'quvchilardan emas edik. Biz namoz o'qimasdik. Allohni aytganini qilmasdik. Na namoz o'qirdik, na roza tutardik. Hech narsani biz qilmasdik. Biz bilardik musulmonlik nima ekanligini. Biz islomda edik, musulmon bo'lib yurgandilar. O'zini musulmonman deb yurganlar aytadi. Biz musulmon edik, namoz ekanligini bilardik. Hayya ala sola derdi, namozga chaqirardi. Ramazon rozasi bor edi. Odamlar roza bilan ovora edi. Biz lekin bemalol ovqat yeb yurardik. Biz roza ham tutmasdik. Namoz ham o'qimasdik. Uyimiz masjidga bir qadam edi. Odamlar namozga o'tardi. Diyor birodarlarimiz bizni namozga chaqirardi. Yur namozga derdi. Lekin biz namozdan o'zimiz to'sardik. Bizning bahonamiz mingta edi. Millionta bahonamizni o'zimiz to'sardik. Hali bor edi. Hali bor bizga. Hali qarimaganmiz deb o'zimiz namozdan to'sib yurdik. Ko'zimizni yumdik, ko'zimizni ochsak qiyomat boshlangan ekan. Biz uchun savol boshlangan ekan. Endi javob bera olmayapmiz. Chunki na namoz bor, na roza bor, na zakot bor, na bir Allohni bir amali bor. Hech narsa qilmaganmiz biz. Hech narsasiz biz kelganmiz Allohning huzuriga. Tarollu badot qilib o'ynadik, yerda yurdik, kuldik va Allohning huzuriga yetib keldik. Endi bizlarga uchun hech narsa qolmadi. Yana jannat ahllari so'rayapti. Yana sizlarni nima yetakladi bu joyga deganda yana ular javob qilyapti. Valam naku nut'imul miskin. Bizlar boy edik. Puldor edik. Lekin miskinlarga taom bermasdik. Taom bermaydida.
ular na roza tutgan bo'lsa, na namoz o'qigan bo'lsa, kelib na bir amr ma'ruf eshitgan bo'lsa, biron joyda amr ma'ruf ketayotgan bo'lsa, gapirdi qo'ydi degan bo'lsa, na quloq solgan bo'lsa, quloq solgan bo'lsa namoz o'qirdi, quloq solgan bo'lsa roza tutardi, quloq solgan bo'lsa miskinga taom berardi. Quloq solmaganini evaziga mana do'zaxga tushdi. Uni noto'g'ri qilgan amali uni do'zaxga yetakladi. Vaholanki ular musulmon ahllaridan edi. Vaholanki ular ham islomda edi. Ota-bobosi musulmon edi. Lekin o'tirganda, turganda, da'vat ketganda, namoz haqida da'vat ketganda, iymon haqida da'vat ketganda, roza haqida, umumiy aytganda, yaxshi so'zlar Alloh va uning rasuli haqida gap ketganda umuman quloq solmasdi. Quloq solganda ham ertaga aytayaptimi-da? Quloq solganda ham bu yoqdan kirib, bu yoqdan chiqib ketardi. Chunki ularda quloqlari yopiq edi. Eshitmaslik olardi. Qalblari qattiq edi, iymonlari past edi, sus edi. Hech narsani xohlamasdi. O'shaning uchun uni qilgan ishi uni do'zaxga yetakladi. Biz namoz o'qimasdik, biz miskinga taom bermasdik, biz roza tutmasdik, biz iymon gapirilganda, Xudo haqida gapirilganda, payg'ambar haqida gapirilganda quloqimiz yopib o'tirardik. Xohlamasdi eshitishni. Vaholanki gapirilardi bizga, biz uni xohlamasdik eshitishni. Mana eshitmasligimiz evaziga yetib keldik. Peshonamiz tirishib ketardi, yana namoz haqidami deb. Peshonamiz tirishib ketardi, yana roza haqidami, yana o'sha gaplarmi? Alloh insof bersa o'qiyman derdik. Mana insof berilmadi, biz do'zaxga tushdik. Vaholanki Alloh taolo o'zi aytgandi. Qachonki sen o'zingni o'zgartirmaguningcha, Robbing seni o'zgartirmaydi degan. U o'zini o'zgartirmadi, namoz sari yurmadi, namoz sari qadam tashlamadi, Alloh uni o'zgartirmadi. Roza tutaman deb niyat qilib yurdi, lekin tutmadi. Niyat o'zi unga kamlik qildi. Uning uchun kamlik qildi, shuning uchun uni do'zaxga uni amal yetakladi. Tarbiya berilyapti, amr ma'ruf ketilyapti. Lekin u quloq solishni xohlamayapti. Alloh uni saqlasin. Yana aytayaptiki, va kunna nakhudu ma'al kha'idin. Alloh taolo ularning gapini yana keltirib ketyapti. Do'zax ahlining gapini. Behuda so'zlar botqog'iga sho'ng'igan edik. Ya'ni behuda so'zlarni rasa ko'p gapirardik. Ikkita uchta bo'lib o'tirib olib, hadis va oyatni o'rniga behuda gaplarimizni ovora edik. Qiyomat kunida gunohi ko'p bo'ladigan kishi dunyodalik vaqtida ahamiyatsiz so'zni ko'p so'zlagan kishilardir deyapti. Mana o'zimiz ahlimiz. O'zimizni yurishimiz, turishimiz. Qanchalik darajada biz ko'p behuda gaplarni ko'p gapiryapmiz. Bilol ibn Haris aytadilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bunday deganlar. Albatta kishi Alloh roziligidan bir kalimani gapiradiki, buning sababidan yetadigan joyga yetishini o'ylab ham ko'rmaydi deyapti. Allohning roziligini topaman deb bitta hadis aytib bersa bir insonga, 4 ta 5 ta odam o'tirgan bo'lsa, bitta hadis yetkizsa, u o'ylab ko'rmaydigan joyga Alloh taolo o'zi yetkizib qo'yadi deyapti. Yoki bo'lmasa, eshitgan bir yaxshi suhbatini, eshitgan bir yaxshi gapini Allohning roziligi uchun yetkazib qo'ysa, u o'ylamaydiki, uni gapini orqasidan Alloh uni qayerga yetkazishligini. U o'ylamaydi deyapti. Va albatta bir kishi Allohning g'azabini keltiradigan bir kalimani aytadiki, buning sababidan Alloh taolo uni o'zi o'ylamaydigan, o'zining g'azabi yetadigan joyga yetkazib qo'yadi. Endi o'ylab ko'raylik, biz so'zimizni qanaqa so'zlar bilan gapiryapmiz biz? Allohning roziligini topaydigan gaplarni gapiryapmizmi? Yoki bo'lmasa, uning g'azabini keltiradigan gaplarni, behuda gaplarni ko'p gapiryapmizmi? Mana nima deyapti? Do'zax ahli jannat ahliga. Biz namozdan to'silgan edik. Biz miskinga taom berishdan to'silgan edik.
Behuda gaplarni ko'p gapirardik. Behuda botqoqligidan biz gapiraverardik, gapiraverardik, gapiraverardik. Biz oxiri kelib tushgan joyimiz mana do'zax bo'ladi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam ham shuni gapiryaptilar. Bir inson bir yaxshi gaplarni gapiradi. O'sha gapni orqasidan Alloh uni o'ylamagan joyga yetkazib qo'yadi. O'sha o'ylamagan joyi uni Robbisini roziligini topgan joyidir deyapti. Yana behuda gaplarni gapiradi, yomon gaplarni gapiradi, so'kinib gapiradi. Ikki gapni birda so'kinadiganlar bor. Qovus ichida. Palanchi deb yuboradi, pissanchi deb yuboradi, tugunchi deb yuboradi va hokazo. O'zicha karillab gapiradi. Suhbat asnosida maqtanib qo'yadi va hokazo. Uni gapiradigan gapi, oxirgi gapi borib yetadigan joyi uni Robbisini g'azabini keltiradigan joyi ekan. G'azabini keltiradigan joyiga borib chor ekan. Alloh saqlasin. Shuni do'zax haqida aytib beryapti. Jannat ahliga qarab. Biz behuda gaplarni ko'p gapirardik. Biron joyda amr ma'ruf ketayotgan paytda, u gapirar derdik-da, o'zimiz o'zaro gaplashib o'tirardik. Shunaqalar ham bor. O'zi amr ma'ruf ketadi. Yig'in tadbirlarga borganda, borib tepadan o'tirib ko'rganda bilinadi. Domla jon berib gapirayotgan bo'ladi. Kuyinib gapirayotgan bo'lsa, bunday qarasa, ana yerda ikkitasi, ana yerda uchtasi, ana yerda to'rttasi o'zaro suhbatlashib, telefonda gaplashib, o'zaro nimalardir gaplashayotgan bo'ladi. Domla jon berib Alloh haqida, payg'ambar haqida suhbat qilayotgan bo'ladi, lekin u quloq solmaslik uchun, e'tibor qaratmaslik uchun, hammani o'zini e'tiborini qaratmaslik uchun behuda gaplar gapirayotgan bo'ladi. Mana uni joyini Alloh taolay aytib qo'ydi. Va kunna nahudu ma'al xoidin. U do'zaxga tushadi debdi. U behuda gaplar gapirib yuraversin. Uni joyi do'zax. Uni borib chetadigan joyi do'zax. Uni do'zaxdan topa olasizlar debdi. Va kunna nukazzibu biyawmiddin. Biz qiyomat kunini yolg'onga chiqarardik. Behuda gapirgandan keyin yolg'onga chiqaradi. Ko'p qanchalik behuda gapirilsa, qanchalik o'tirganda behuda suhbat bo'lsa, qalb shunchalik qotar ekan. Borib-borib qiyomatga ham ishonmay qolar ekan. Borib-borib qiyomatni xohlamay qolar ekan. O'shanda bilarganki, qiyomat kelib qolganini. Ko'zini bir yumar ekan, bir ochar ekan, qarasa qiyomat yaqin bo'lib turibdi. Qiyomat kelib turibdi. Sur chalinib turibdi, u chiqib turibdi, orqasida farishtalar urib turibdi, savalayapti, ketyapti, ter to'kilyapti, boryapti, qarasa tarozi turibdi, tarozida gunohlar bosilyapti, behuda gaplar gapirilgan, noto'g'ri gaplar gapirilgan, namoz o'qimagan, roza tutmagan va hokazo qancha-qancha bema'ni gaplar gapirib tashlagan. Do'za ahlidan bo'lib turibdi. Hatta atana al-yaqin. O'limimiz kelguncha shu ishni davom ettirdik deyapti. To'yinki uning o'limi kelguncha shu gaplarni gapirdi. Behuda gaplar gapirib yuraverdi. Namoz o'qimadi, roza tutmadi, zakot bermadi, Allohning chaqiriga labbay demadi. Bunga o'lim yetib keldi. Bunga o'lim yo'liqdi. Endi unga kech bo'ldi. U ko'zini yumdi, ko'zini ochdi, o'zini do'zaxda ko'rdi. Alloh uni saqlasin. Inshaalloh bizlar ham to'yinki nafas olib turgan ekanmiz, Allohni eslaylik. To'yinki hayot ekanmiz, yaxshi gaplarni gapiraylik. To'yinki hayot ekanmiz, jonimizda, tanimizda jon bor ekan, hayya ala sala deganda labbay deylik. Alloh chaqirganda Allohning chaqiriga quloq solaylik.